Salamlaşım mütəəssir kanalımıza abunəçiləri. Bizə tanıdırsınız. Horanın toyxananın yanında görüb tanınızda eldirəm istəyək boğan. Şu yerdə yana iki etajlı havlucamız satığa qoyuldu. Həm muvafiq like подписаться bilan поддержка turing, birgalikda ko'rib chiqamiz. Kanalizatsiyalarimiz eldidan chiqqan. Bismillahirrahmanirrahim. Oyoq tellarimiz to'pli pol ekan, 100% ham laminat bo'lib turibdi, oboydan chiqqan. Bu yerda yana shunday keng dalam bo'lib tushgan. Avtomatlarimiz bu yerda tashalgan. Bu yerda zinamiz ikkinchida chiqadi, quyma zina ko'rib turganlaringizdek. Sal chalasi bor uyimizni. Bahasi ham нормальный bahada yurtdoshlar. Eshiklarimiz ko'rib turganingizdek zamonaviy eshiklardan qo'yilgan. Birinchi yerdan tushuntirib boraman. Bu yerimizda bir ullu zal tushgan yana. Oboydan chiqib turibdi. Потолок larimiz натяжной. Oyoq telamiz laminat pol. Registrlar tashalgan, двухконтурный котёл lar qo'yilib turibdi. Vanna tualetlarimiz отдельно bo'ladi. Yurtdoshlar qarang'i bo'lsa uzr so'raymiz, свет o'chgan ekan bu yerda. Kafeldan chiqib turibdi. Bu yerimiz tualet joyimiz. Bu yon tarafimizda vannasi yana. Душевой. Потолок larimiz натяжной. Tayyor. Yon tarafimizda bir xonasi tushgan yana. Oynasi eldan qarab turibdi bu endi. Потолок larimiz eshikning oqlangan yana. Fondan chiqib turibdi, registrlar tashalgan. Ham yerimiz birinchi etaj cho'pli pol bo'ladi yurtdoshlar. Uzr so'raymiz, qarang'i bo'lsa свет o'chgan ekan. Shu sababli agarda kim qiziqsa kelib ko'rasizlar, qarang'iroq bo'lishi mumkin. Кухня mizni ko'rib turganlaringizdek keng plita bilan bostirilgan ikkinchi etajlarimiz. Bu yerda xohlasangiz o'tiradigan suv yasangiz bo'ladi. Двухконтурный котёл larimiz qo'yilgan Airfield. Yon tarafimizda bog' tarafi. Bog' tarafini shu yerdan ko'rsataveramiz. It bor ekan, shuning uchun shu yerdan ko'rsatib boraveramiz. Bog'im нормальный kenglikda. Bu yerimiz taxta pol ekan. Ikkinchi etajga ko'tarilamiz endi. Zinamiz quyma ko'rib turganingizdek. Sal taxlab berish kerak, kamislar bor dedik. Yon tarafimizda yana 4 xona tushgan. Общий xonalarimdan pastda 2, tepada 4 kirganimiz bilan 7 bo'ladi. Bu yerda bir xona tushgan yana. Gipsokartonlar bilan beklangan, шпаклёвка dan chiqib turibdi. Yon tarafimizda yana bir xonasi. Bu yerdagi xonamizda yana shunday holatda sovuqda потолок larimiz gipsokartonlar bilan bezatilgan. O'ng qo'limizda yana bir xonasi. Xonalarimiz keng, baland uyimiz нормальный. Bu yerda санузел imiz ham bor ikkinchi etajda. Bu yerimiz ham sovuqda turibdi. Bu yerda bir xonasi yana. Шпаклёвка dan chiqqan, потолок larimiz oqlangan. Yurtdoshlar narxina keladigan bo'lsak, narxi 620 million deb turibdi. Kim ma'qul bo'lsa ekranimizdagi bergan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Hammangizga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.